O'tgan darsimizda biz mana shu berilgan sirtimiz bo'ylab oqimni hisoblab olganimizda uning qiymati 0 ga teng bo'lib chiqdi. Biz buni divergenza teoremasidan foydalangan holda ishlab olgan edik. Ya'ni umumiy berilgan hajmimiz bo'ylab agarda biz vektor maydonimizning divergenzalarini yig'indisini hisoblaganimizda uning qiymati 0 ga teng bo'lib chiqdi. Bu bizda nimani anglatadi? Bu yerda bizda vektor maydonimiz biroz murakkabroq shaklda berilganligi sababli, keling biz mana shu vektor maydonimizning divergensiyasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda biz hisoblab olganimizda 2x qiymati chiqqan edi. Xo'p, bu bizda nimani anglatadi? Ya'ni x imizning qiymati qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, bizda divergensiyamizning qiymati ham shuncha katta bo'lar ekan. Ya'ni mana bu sohada aytaylik, biz mana shu vektor maydonimiz musbat divergensiyaga ega bo'ladi. Ya'ni aynan mana bu 0 dan 1 gacha bo'lgan qiymatlarida, x imizning mana shu qiymatlarida biz musbat divergensiyani olamiz. Qachonki x imizning qiymatlari manfiy bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 0 dan minus 1 gacha, to'g'rirog'i minus 1 dan 0 gacha bo'lgan oraliqda biz vektor maydonimizning manfiy divergensiyasini olamiz. Ya'ni mana bu qismda bizda divergensiyamiz manfiy qiymatda bo'ladi. Demak, biz bu yerda xulosa qilishimiz mumkinki, aynan mana shu musbat divergensiya bilan manfiy divergensiyamiz bir-biri bilan qisqarib ketib, umumiy bizda holatda oqimimiz 0 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, bu yerda siz agarda tasavvur qilishingiz mumkin, bu bizda aynan simmetrik shakl hisoblanadi. Agarda biz aynan mana shu simmetrik o'qidan 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, mana bu qismda, ya'ni musbat qismida x imiz qachonki musbat bo'ladigan bo'lsa, biz musbat divergensiyani olamiz va aynan x imizning qiymatlari manfiy bo'lganida bo'lsa, biz manfiy qiymatdagi divergensiyani olamiz. Xo'p, aytaylik, keling buni ko'radigan bo'lsak, misol uchun bizda x imiz 0 dan 1 gacha etib chegaralangan bo'lsin. Xo'p, demak, bizda mana bu yerda chegaralarimiz 0 dan 1 gacha bo'lib o'zgaradi. Xo'p, keling buni pastda ham yozadigan bo'lsak, mana bu yerda ham 0 dan 1 gacha bo'lib o'zgarib, bizda umumiy natijamiz mana bu bizda 0 bo'lib ketadi bu qism. 0 ga teng bo'lib ketadi va biz umumiy mana bu ifodani olamiz. Buni hisoblaydigan bo'lsak, bu bizda 5 taqsim 6 ga teng bo'lar ekan. Rostdan ham, demak, bizda aynan x imiz 0 dan 1 gacha oralig'ida biz musbat qiymatli divergensiyani oldik. Endi siz qachonki mana shu minus 1 dan 0 gacha bo'lgan oraliqni hisoblaydigan bo'lsangiz, minus 5 taqsim 6 javobini olasiz va 5 taqsim 6 minus 5 taqsim 6 bizga 0 javobini beradi. Siz bu yerda tasavvur qilishingiz mumkin. Demak, shaklimizning bir qismida aynan ichkariga qarab yo'nalgan vektorlar berilgan bo'lsa, bir qismi tashqariga qarab yo'nalganligi sababli ham aynan bu yerda bizda vektorlarimiz divergensiyasi bir-biri bilan qisqarib, umumiy oqimimizning qiymati 0 ga teng bo'lib chiqadi.